Assalamu aleyküm, hürmetli talebeler. Bugün ikinci maruzamız, maruzamızın namı psikosomatik tibbiyat. Onun birinci kısmında biz sizler bilen pseudonevrolojik sindromlar hakkında sohbet alıp boramız. Demek bugünkü mevzular sefalgiya ve baş aylanışı, nevralgiya ve hiperestezia, radikulalgiya, bezotoyola sindromu hakkında sohbet kuramız. Barcha terapeutik kasalliklarning yarmidan ko'pi bu psixosomatik buzilishlar deb aytgan edik avvalgi ma'ruzalarimizda. Mana ko'rib turganingizdek, yurak og'rig'i bilan murojaat qilgan bemorlarning 72%ida psixogen kardiologiya, bosh og'rig'i bilan murojaat qilganlarning 70%ida psixogen sefalgiya, qorin sohasidagi og'riqlarga shikoyat qilganlarning 46%ida psixogen abdominalgiya, bo'g'im og'rig'idan shikoyat qilgan bemorlarning 58%ida psixogen artralgiya, nafas sıkışıdan bezovta qilgan bemorlarning 48%ida psixogen astma va shuningdek pseudoneuralgik sindromlar 54%ni tashkil qiladi. Ko'rib turganingizdek, yarmidan ko'pi, ya'ni sizga murojaat qilayotgan, umumiy amaliyot shifokoriga murojaat qilayotgan bemorlarning yarmidan ko'pida psixosomatik buzilishlar aniqlanadi. Bu yerda mana biz ko'rsatib o'tganmiz, mana shu protsent taqsimotiga e'tibor qilsangiz, juda ko'p foizlarda psixosomatik buzilishlar uchrashini guvohi bo'lasiz. Keling endi psixogen bosh og'riq sabablari haqida so'z yuritsak, ruhiy va hissiy zo'riqishlar, nevrasteniya, psixasteniya, surunkali kasalliklar, homiladorlik, bosh og'riqqa moyillik, jismoniy va aqliy mehnatning nomutanosibligi bular psixogen bosh og'riq sabablaridir. Mana shu yerda men alohida slayd qo'ydim. Intrakranial gipertenziya, negaki nevrologlarimiz o'zlari ham ta'kidlashadiki, keyingi paytlarda, ya'ni xalq tili bilan aytganda cherepnoe davleniye, ya'ni bosh miyaning ichki bosimi oshib ketgan degan shikoyat bilan ko'p murojaat qilishadi. Mening o'zimning ham shaxsiy kuzatuvlarimdan shuni ayta olamanki, bir 10-18%lardan oshmaydi. Bu haqiqiy statistikada ham ko'rsatilgan, ya'ni bosh og'riqqa shikoyat qilgan intrakranial gipertenziya deb tashxis qo'yilganlarning 10-18%dagina intrakranial gipertenziya aniqlanadi. Qolganlarning hammasi bular zo'riqish bosh og'rig'i, idiopatik sefalgiya, birlamchi bosh og'riqlar. Umuman olganda, intrakranial gipertenziya tashxisini qo'yish uchun bosh og'riqlarning o'zi yetarli emas. Ularda miya qorinchalari kengaygan bo'lishi kerak, ko'z tubi dimlangan bo'lishi kerak, atrofiya va albatta organik sabab aniqlanishi kerak. Ana shundagina nevrolog tomonidan intrakranial gipertenziya tashxisi qo'yilib, xulosa qilinishi mumkin. Har yili xalqaro anjumanlar bo'lib turadi. Mana 2015-yildagi xalqaro anjumanda sog'lom kishilarning, e'tibor qiling, sog'lom kishilarning 80% bosh og'rig'idan aziyat chekishadi deb xulosa qilingan. Bu ko'rsatkichlar albatta 90-100% ga ham yetadi. Chunki bosh og'rimagan insonning o'zi yo'q. Bosh og'riqlar ba'zan kasallik darajasiga chiqmasdan oddiy holatlarda oddiy tabletka bilan ham o'tib ketadi. Psixogen bosh og'riq qanday xususiyatlarga ega? Har doim stress va charchash bilan bog'liq bo'ladi. Ruhiy vaziyatga qarab o'zgarib turadi. Ya'ni asab yaxshi bo'lsa bosh og'riq yo'q, kayfiyat yaxshi bo'lsa bosh og'riq yo'q, kayfiyat buzuq bo'lsa bosh og'riq kuchlidir. Ayniqsa bosh og'riqqa moyil bo'lgan odamlarning kayfiyati tushib ketsa, 2-3 kunlar bosh og'riydi. Jismoniy va aqliy charchash ham uchraydi. Deyarli har doim depressiya va apatiya aniqlanadi. Mana depressiyada, niqoblangan depressiyada niqoblangan sefalgiya degan hattoki tashxis bor. Bunday bemorlar monosimptom sifatida paydo bo'lgan depressiyadan aziyat chekib yurishadi. Ularga antidepressantlar bersa, e'tibor qiling, antidepressantlar bersa, masalan 2-3 oylab bosh og'riq o'tib ketadi. Bular ko'pchiligi analgetiklarga o'rganib qolishadi. Bunga albatta vrachlarni ham aybdor. Bosh og'rigandan keyin uning asl sababi depressiya ekanligini aniqlamasdan turib analgetiklar beradiki,
Neticede ularda bor abuzus baş ağrılar rivojlanadi. Mana pseudamneziya ve demensiya. Pseudodemensiya. Ular doimo xotirasidan shikoyat qilib yurishadi va fikrlarim karaxt deb yurishadi. Endi bosh aylanish haqida suhbat olib borsak, bu yerda bosh aylanishning umumiy sabablari keltirilgan. Ko'pchilik biladi, mana Meniere sindromi, vertebraziliar sindromi, yetishmovchiliklar yaxshigina bosh aylanish bilan namoyon bo'ladi. Anemiya va yurak aritmiyalari, stres, depressiya va nevroz, bo'yin osteoxondrozi, albatta o'sma, insult va kistalar bosh aylanishining sababchisi bo'lishi mumkin. Shu bois ham bosh aylanishiga shikoyat qilgan bemorlar albatta nevrologik tekshiruvlardan o'tkazilib, ana undan keyingina ularga psixogen bosh aylanishi, ya'ni mana stres, depressiya va nevroz tufayli bosh aylanish deb xulosa qilish mumkin. Mana bu yerda bizlar bosh aylanishining qiyosiy tashxisini keltirganmiz. Organik tipdagi bosh og'rilar mana birinchi ustunda, psixogen tipdagi bosh aylanishlar ikkinchi ustunda. Demak, organik tipdagi bosh aylanishlarda har doim organik kasallik aniqlanadi, nevrologik simptomlar aniqlanadi. Instrumental va laboratuvar tekshiruvlarda albatta sabab topasiz. Asosiy davo sababni bartaraf etgandan keyin xulosa yaxshi natija olish mumkin. Antidepressantlar ta'siri kam. Psixogen bosh aylanishida organik sabab aniqlanmaydi, ya'ni ular psixogen xususiyatga ega. Barchangiz eslab qoling, psixosomatik sindromlarda organik simptomlar bo'lmaydi. Instrumental va laboratuvar tekshiruvlar har doim toza chiqadi, stress kuchaytirib yuboradi. Deyarli har doim bunday bemorlarda nevroz, depressiya, fobiyalar aniqlanadi. Vegetativ buzilishlar ko'p uchraydi. Antidepressantlar samarasi juda ham yuqori psixogen tipdagi bosh aylanishlarda. Endi psixogen nevralgiya belgilari haqida. Bizlar ko'p kuzatganmiz, mana ko'pchilik talabalar so'raydi, periferik nervlar, ular ongsiz-ku, periferik nervlarda ham mononevralgiya tipida og'rilar bo'ladimi deb. Albatta bo'ladi. Albatta. Ayniqsa pseudo dermatozlar yoki pseudo dermatologik sindromlarda turli sohalarda sanchuvchi og'rilar, o'tib ketuvchi og'rilar biz ko'p kuzatamiz. Ular albatta og'rilar yo'nalishi nervlar yo'nalishiga to'g'ri kelmaydi. Kimda kim topografik nevrologiyani yaxshi bilsa, psixogen nevralgiyaga shikoyat qilayotgan bemorlarda o'sha nerv yo'nalishlari bo'ylab bosib tekshirsangiz, ya'ni trigger nuqtalar, ular har xil joyda, har xil joyni ko'rsatishadi. Albatta bu ham organik nevralgiyaga xos emas. Sabablari har doimgidek: nevroz, depressiya, apatiya va fobiya, xavotirli fobik sindromlar. Asosiy davosi bunday holatlarda plasebo terapiya. Buni ko'p doktorlarimiz qo'llashadi. Hozir mana bu ukolni shu og'rigan joyga qilib qo'yaman, og'rig'ingiz o'tib ketadi deb albatta bemor avtoritetli doktorga yaxshigina ishonsa, bu og'riqlar o'sha zahoti o'tib ketishi mumkin. Bel og'riq turlari va asosiy sabablari, hattoki mana 20-25% holatlarda psixogen lumbalgiya, lumbalgiyani aniqlaymiz, o'zimiz ham ko'p kuzatganmiz. Avvallari beli og'rib o'tgan xoleriklarda, isterik bemorlarda sal shamollasa yoki yupun kiyinib chiqsa beli og'rib yuradi. Va har gal bunday bemorlarga nosteroid, yallig'lanishga qarshi dorilar berishadi. Ular shundan ham tuzalib ketadi, chunki o'sha dori bel og'riqqa qarshi deb aslini olganda bular psixogen xususiyatga ega radikulargiyalar bo'lib chiqishi mumkin. Lekin har qanday holatda ham bemorni yaxshilab nevrologik tekshiruv o'tkazib, keyin bunday xulosaga kelish kerak. Mana bu yerda psixogen bel og'rig'i sabablarini biz keltirib o'tganmiz. Bir narsaga e'tibor qiling. Psixosomatik sindromlar turlari har xil, lekin sababi deyarli bir xil. Ya'ni nevroz, depressiya, fobiya, psixosteniya va shu kabi funksional buzilishlar. Endi psixogen bel og'rig'ini, pseudoradikulyar sindromining bu yerda yana mana sabablarini batafsil keltirganmiz. Nega mana 2-3 ta slaydda bunga ko'p to'xtalyapmiz? Chunki disk churrasi tashxisini qo'yish, disk churrasi baland bo'lmasa-da, mana shu MRT'dagi o'zgarishlarni bel og'rig'i bilan bog'lab, asossiz ravishda vertebra nevrologik davolashlar o'tkazish ko'payib ketdi. Bunga albatta bemorlar zarur bo'lmagan dorilarni olib yurmasligi uchun har bir nevrolog, har bir tibbiy psixolog psixogen bel og'rig'i bilan
organik ideologiyali bel ağrılarının sebebini elbette bilişleri zarur. Psixogen hiperesteziya. Teride özgarışlarga moyil insanlarda, mana bizler juda ko'p kuzatganmiz, o'tkir stres. Doimiy streslardan keyin teride hattoki har xil toshmalar chiqib ketishi, soch tushib ketishi, terining ba'zi joylarida kuchli neurodermatit belgilari paydo bo'lganini ko'p ko'rganmiz. Mana men har doim dermatolog do'stlarimiz bilan uchrashsak, aytib qolishadi. Deyarli bizlarning barcha bemorlarimizni stres natijasida kelib chiqqan desak ham bo'ladi. Ular juda ko'p yozishadi. Mana antidepressantlar, tinchlantiruvchi dorilar yoki hattoki mana kuchli avtoritetga ega bo'lgan malakali vrachlarimiz, professor dermatologlarimiz yozgan ozgina mast surmadan ham surunkali dermatozlarni o'tib ketishi bunday bemorlarda psixogen, pseudodermatologik sindromlar ko'p uchrashidan dalolat beradi. Mana bu yerda belgilarini men keltirib o'tganman. Har qanday tovushdan ularni eti jimirlab ketadi. Yorug'lik ularga yoqmaydi. Tanasiga tok urgandek alomatlar bo'lib turadi. Boshi qattiq og'riydi. Bemorning tanasiga sal tegib ketsa ham seskanib ketishdan tashqari o'sha joylar ko'karib yoki qizarib qoladi. Atrof muhitdan jirkanib yurishadi. Ular juda ko'p cho'milishadi, juda ko'p o'ziga har xil antiseptiklar sepib yurishadi va hokazo. Bezovta oyoqlar sindromi. Mana shundoq sindrom bor, buni Ekbom kasalligi deyishadi. Men asab kasallari darsligimda ham, tibbiyot psixologiyasi darsligimda ham bu kasallik haqida batafsil to'xtalganman. Yana bir narsani aytib o'tay, doimo sigaret chekuvchilar, doimo analgetiklar ichib yuruvchilar, doimo antidepressantlar ichib yuruvchilarda bezovta oyoqlar sindromi ko'p uchraydi. Qachon bu belgilar namoyon bo'ladi? Qorong'i tushib, tunda oyoqda har xil yoqimsiz his-tuyg'ular, xuddi og'irganga o'xshagan holatlar shu daraja ko'p bo'ladiki, bemor ertalabgacha uxlamay chiqadi. Tong yorishishi bilan hech qanday dori-darmonsiz bu belgilar o'tib ketadi. Shuning uchun ham buning nomi bezovta oyoqlar sindromidir. Mana bu yerda hali aytib o'tganim, kofein, analgetiklar, shuningdek narkotik vositalarni ko'p qabul qiluvchilarda ham yoki mana reumatizmga qarshi uzoq muddat nosteroid yallig'lanishiga qarshi dorilar ichib yuruvchilarda ham bunday bezovta oyoqlar sindromi ko'p uchraydi. Ma'ruzaning birinchi qismi tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.